Tayyor xamirdan ham oson va mazali narsa o'rgating deganlar uchun bizni oshxonamizda bugun yag'lama, har qanday lavashni o'rnini bosa oladigan turk taomi. Yegulik uchun yurakchani bosib qo'yishni unutmang. Yog'imizga saryog'ni qo'shib eritib olamiz va ustidan qiymamizni solib qovurishni boshlaymiz. Bitta to'g'ralgan piyoz, чеснок 2-3 dona, maydalangan pomidor, 2 qoshiqcha tomatni qo'shib yaxshilab qovurishni boshlaymiz. Man болгарский ham qizildan mayda qilib to'g'rab sovordim. Ta'bga ko'ra tuz va paprikani solib qovurishni davom etamiz. Bir stakancha suvni solib, ozgina qaynatib, tagini o'chiramiz. Qiymamiz tayyor. Tayyor lavash xamirlarni olamiz. Dumaloq shakldagisi bo'lsa yana ham yaxshi. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib chetlarini qizartirib olamiz va ketma-ketlikda qiymamizni 2 qoshiqdan hamma yeriga surtib chiqamiz. Buni xamirni o'zingiz uyda tayyorlasangiz ham bo'ladi. Man vaqtdan yutish uchun shunaqa tayyoridan foydalandim. Hammasini xuddi shunaqa qilib ketma-ketlikda davom ettirib chiqamiz. Maydalangan чеснок ka kefirni aralashtirib, ustidan xuddi shunaqa qilib quyamiz. Yana ham mazali va сочный bo'lishi uchun ustidan eritilgan saryog'imizni quyamiz. Oh, oh, buni ta'mini so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Video retsept yoqqan bo'lsa, yurakchani bosib qo'ying, ko'nglimiz ko'tariladi. Bunaqangi сочный taomni oldida albatta Befresh suvlari bo'lishi kerak. Nima dedinglar?